Bosdingizmi? Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz yurtdoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hurmatli yurtdoshlar, Xudo xohlasa mana navbatdagi darvozamizni ham o'z joyiga olib kelib, chiroyli qilib ustanovkasini qilib oldik. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan darvozamiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Darvozamiz qanaqangi materiallarda yasaldi, qanaqangi kraskalar sepdik. Hozirgi kunda shu arzon va sifatli temir darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka-ukalarimizga shu kerakli, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamizni Jizzax viloyati Do'stlik shaharchasiga olib kelib o'rnashtirib berdik. Darvozamiz ikkilik listda yasalgan, bir qavatli ручной работа darvoza. Darvozamiz juda ham chiroyli holatda chiqdi, aziz yurtdoshlar. Darvozamizni razmeridan boshlasak, albatta razmeri darvozamizni eniga 4.15, bo'yiga 3.55 razmerda bo'ldi. Asosiy darvozamizni mana shu stoykalari 10ga 10lik 3lik stenali brus qo'yilgan, juda ham baquvvat narsadan foydalanganmiz. Endi mana asosiy darvoza baquvvat turishida bir katta ahamiyatga ega narsa mana shu qovurg'a profillari, hurmatli yurtdoshlar, 6ga 4lik, 1.7lik stenali ichi yutashi bir xil profildan foydalanganmiz. Avtomobil kirib chiqadigan qismi mana 10lik shviller qo'yib berilgan. Endi bu darvozamizni shu общий holatda ko'rsatsangiz, darvozamiz xonadon egalarining zakaziga qarab, albatta shu ranglari mokriy asfalt svetda bo'ldi. Hozirgi kunda juda ko'p yurtdoshlarimizga ma'qul kelib turgan fasondagi darvozamiz. Bu darvozamizning narxi, darvozamizning fasoni va darvozamizni yasalayotgan shu materiallari hozirgi kunda temir darvoza bo'yicha murojaat qilyapti turgan yurtdoshlarimizga juda ham ma'qul kelib turibdi. Va albatta mana videoni ko'rib shu ishlarimizni yoqtirsalaring, shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, hurmatli yurtdoshlar, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Mana shu zamoklari ham yaqinroq olib kelib ko'rsatsangiz, juda ham yengil holatda ochilib yopiladigan 5 yil garantiyaga ega Zuber zamoklardan qo'yganmiz. Va mana rezinkalarigacha qo'yib, ruchkalarini qo'yib, yanada bir darvozamiz chiroyli qilib ishlab berganmiz. Nerjavikalarni yopishtirib, mana bu palasa joylariga chiroyli qilib darvozani bitirib olib kelib ustanovkasini qilib berdik. Hurmatli yurtdoshlar, bu darvozamiz sifatli temir mahsulotlaridan tayyorlanganligi hisobiga shu 1 million so'mdan tayyorlab berdik. Albatta aynan mana shu fasondagi darvozamizni 800 mingdan shu 1 milliongacha tayyorlasa bo'ladi. Materialga qarab kelishilgan holda tayyorlab beraveramiz. Shunaqangi sifatli temir darvoza qo'ydiraman deb yurgan aka-uka yurtdoshlarimiz bo'lsa, bemalol mana shu Humoyun Usta Uz kanaliga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Birinchi qo'ldan arzon va sifatli qilib, eng muhimi aziz yurtdoshlar, shu kelishuvdagi materialni 100% qo'yilgan holatda shu zakaz qilingan manzilga chiroyli qilib olib borib ustanovkalarini qilib beramiz. Hurmatli yurtdoshlar, albatta videolarimiz yoqsa bittadan like bosib, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna-og'ayni do'stlarga podelitsiya qilib qo'yishni unutmaysizlar. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.